Ikki xil turdagi indik boqiladigan fermaga kelganman. Big 6 va bronza 708 degan. Suv idishlariga ham alohida e'tibor berib qo'yishibdi. Mana jonivor 20 kilodan boquvga qarab ekan 30 kilogacha 5-6 oy davomida shunaqa вес qilib borar ekan. Farg'ona, Bag'dod tumanidan gapiramiz. Indik ferma haqiqatan ham bir bunaqa fermaga kelmagan edim. Mana indik jonivorni ko'rsangizchi, naq 30 kilo kelar ekan. Ular как qo'y sifatida boqilar ekan, qarang. Oxirida doim yemlari, suvlari doim tomchilab turadi ekan. Ancha munchaga odamlar уже заранее bron qilib olishar ekan. Bitta tortib ko'raylik. Ko'tarib olish ham problema ekan uni, bismillah. 26 kilo. Maydasi qay darajada katta bo'lishini nisbatini ko'rsatgani bu fermaga kirdik. Hozir nari fermaga kiramiz. Mana shu holatgacha keladigan induklar. Haqiqiy katta biznes. Turkiya fermaga kelganman. Ikki xil kurka sotiladigan ferma ekan. Bronza va Big 6 degani. Kelingda, bitta atmosferani ko'ring. Ikki xil kurka boqiladigan fermaga kelganman. Bronza 708, bu ham 30 kilo, 40 kilo bo'lib ketar ekan 5-6 oy davomida. Mana bo'lsa endi o'zimizda jaylari Big 6, 30 kilo, 40 kilo bo'ladigan 5-6 oyda shunaqa вес qiladigan kurka fermaga kelganman. Akalarim biznesda eng kattasini ushlab olishibdi. Akalarga Fransiyadan tuxum kelar ekan. O'zlari juda ham katta firmalari bor ekan. Narigi tomonda, bu yoqda, yana boshqa joyda ham заказ bermoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, butun respublika bo'yicha bolalar dastlabki qilib berishyapti ekan. Atmosferani bitta ko'ring. Bolalar nomerini qoldiraman, akkauntlarini qoldiraman, bemalol telefon qilib, qanaqaki ma'lumot kerak bo'lsa, 24 ga 7 bolalar aloqada.